Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 2025-yil 30-may sanasi bilan salonimizdagi mavjud texnikalarni ko'rsatib o'taman. Ko'rishingiz mumkin: Foton Miller, Foton Trackmate, yana Foton Trackmate, Foton Miller va yana Foton Miller. Mashinalarimiz hammasi наличие ko'rinishda tayyor. Foton FAF avtosalonimizda тягач imiz, samosvalimiz, furgonimiz va FAF Tiger VR 2,5 tonnalik shassi mashinamiz tayyor ko'rinishda. Foton Trackmate 2 qo'shmalon mashinamiz furgon ko'rinishida. Foton Aumark, hamma mashinalarimiz tayyor ko'rinishda. Keling, salonimizga uchrashing. Shartnomalar tuziladi, to'lov qilinadi, bemalol mashinani olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Ma'lumot uchun 71 203 10 40 telefoniga telefon qiling. Salonimizdan ma'lumotlar oling. 71 203 10 40, Ideal Texno avtosalonida ma'lumot olishingiz mumkin. Rahmat.